O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Ulug'nor tumanida Andijon viloyati faollari ishtirokida davom etayotgan video selektor yig'ilishida sobiq bosh prokuror haqida mulohazalarini gapirib o'tdi. Mana bosh prokuror butun boshli jamoasi bilan qamoqda yotibdi. Million dollarlar topshirib yotibdi. 2-3 oy ichida televideniya orqali o'zini gapirtiraman. Negaki korrupsiyalashtirib yuborgandi. Har bir tuman prokuroridan 30-40 ming dollar olgan. Hammasini qaytarib beryapti. Bitta Noinsov o'g'li milliarder va boshqa tashkilot rahbarlari ham. MXHning sobiq 5 nafar muovini ham qamalib yotibdi. Hammasi o'g'ri, qip-qizil o'g'ri. Qanday og'ir bo'lmasin, men baribir hammasini joyiga qo'yaman. Hammasi borib boltiq bo'yida uyqurib olgan. Suratlarini ko'rsangiz, kechirasiz, Amir Temur bobomiz shuncha millatning rahbari bo'lib ham bunday joylarda yashamagan. Amirlikning shayxlari ham bunaqa joyda yashamaydi. Kimning puli bular? Xalqniki. Qodirov kim o'zi? Qip-qizil o'g'ri odam bo'lgan. Shuning uchun prokuraturada 70% odam almashdi. Halol odamlarni qo'ydim. Kim xiyonat qilsa, shunday yo'ldan boradi. Hammani kechiraman, faqat o'g'irlik qilmay xiyonat qilmasa, u mening do'stim bo'ladi. Ana shuni xalqim bilishi kerak, dedi Prezident Shavkat Mirziyoyev.